مخطئ فالاحتلال طريق. قد مضى يومي بأمسي وغدا أمسي برمسي وغدا يدفن يومي عند الشام. Salaflardan ikki kishi to'g'risida qissa keladi. Bu kishilarning ismlari albatta ana shu nima siratlarda zikr qilingan. Alloh uchun do'stlashgan ikkita birodar bo'lgan. Ikkalasi safarga chiqib ketayotganda biri aytganki, birodar degan, xohlasang sen menga amir bo'l, agar sen xohlasang men senga amir bo'laman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam safarga chiqsalaringiz bittalaringiz amir bo'lsin deganda aytadiki, agar itoat qilaman desang men senga amir bo'laman deydi. Rozi bo'ladi, ikkinchisi birinchisiga amir bo'ladi. Va safarga chiqishlikka tayyorgarlik ko'rar ekan, amir butun ashyolarni to'plab yelkasiga ko'tarib oladi. Nariga odamga hech narsa qo'ymaydi. Ey birodar, sen amirsan. Sen menga buyur, men qilaman deganda, men amirman, senga buyuraman, yonimda yurasan deydi. Va yonida ketadi. Bir muddatdan keyin to'xtab dam olar ekan, ovqat qilishlik uchun to'xtashadi. Amir darhol ashyolarni chiqarib, ovqat tayyorlashni boshlaydi. Kelatdan birodar, sen amirsan, sen menga buyur, men qilaman deganda aytadiki, ha men amirman, men senga buyuraman, sen dam ol, men ovqat qilaman. Itoat qilishing kerak. Itoat qiladi. Yana ular safarga chiqar ekan, bir yerga borar ekan, yomg'ir jala quyadi. Hech qanaqa bir pana yer topolmaganligidan amir aytadiki, o'tir deydi sherigiga. O'tirganda ana shu ustida chodirini yechib, birodarining ustiga tutib, yomg'irdan to'sib turar ekan. Men amirman, sen itoat qilishing kerak, o'tir, men seni yomg'irdan to'saman deb turib, haligi odamni o'tkazib yomg'irdan to'sganda aytgan ekanki, men qanday odam bo'ldimki, o'zimga amir tanlayman deb, o'zimga xizmatchi tanlab oldim degan ekan. Ha birodarlar, salaf solihlar mana unday bo'lgan. Agar haqiqiy Alloh uchun yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, mana shunday qilasiz. Birodaringizga zarra qadar bir aziyat kelishlikka rozi bo'lmaysiz. Shundan keyin bu Alloh taolo mana shu ishlarning sababidan bularga qiyomat kuni nurdan bo'lgan minbarlarni payg'ambarlar, shahidlar havas qiladigan maqomlarni beradi. Bir-birlarimizni yaxshi ko'rishlik bu iymonimizning eng cho'qqilaridan biri hisoblanadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la tadkhulul jannata hatta tu'minu dedi. Sizlar iymon keltirmagunlaringizga qadar jannatga kira olmaysizlar. Va la tu'minu hatta tahabbu. Bir-birlaringizni yaxshi ko'rmagunlaringizga qadar sizlar iymon keltira olmaysizlar. Avvala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sizlarga bir narsani o'rgataymi? Agar shuni qilsalaringiz, bir-birlaringizni yaxshi ko'rib qolasizlar. Afshu salama baynakum. Oralaringizda salom yo'yinglar. Birodarlar, mana bu hadisga yaxshi ahamiyat beraylik. Jannatga kirishlikka payg'ambarimiz iymonni shart qildi. Iymonni mukammal bo'lishlikka bir-birimizni yaxshi ko'rishligimiz shart. Agar biz jannatga osonlik bilan kirishni xohlasak, birinchi o'rinda bir-birlarimizni yaxshi ko'rishimiz kerak. Alloh uchun do'stlashgan birodar bo'lishimiz kerak. Qani hamma bir o'zining bir eski tarixiga yoki yaqin bir tarixiga qarasin. O'ziga biror bir kishini Alloh uchun do'st tutganmi? Ha? O'ziga biror bir odamni qo'lidan ushlab, hech kim yo'q yerga olib borib, "Ey do'stim falonchi, keling, Alloh yo'lida birlashaylik." Agar Alloh yo'lida do'st bo'ladigan bo'lsak, Alloh taolo qiyomatda arshini soyasiga qo'yadi ekan. Agar Alloh uchun do'stlashadigan bo'lsak, qiyomatda Alloh taolo nurdan bo'lgan minbarlarga qo'yadi ekan. Agar Alloh uchun do'stlashadigan bo'lsak, Alloh taolo gunohlarimizni kechiradi ekan. Agar Alloh uchun do'stlashadigan bo'lsak, Alloh taolo ham bizni yaxshi ko'rib qoladi ekan deb aytganmisiz? Agar aytmagan bo'lsangiz, qachon aytasiz? Qachon o'zingizga Alloh uchun do'stlashgan bir odam tanlaysiz? To'g'ri, har kimga ham axloqiga ham yoki iymoniga ham rozi bo'lmasligingiz mumkin, lekin siz ana shu atrofingizdagi jamiyatdagi kishilardan siz axloqi va odobidan rozi bo'lgan bir kishi yoki bir necha kishi bilan siz Alloh yo'lida do'stlashangiz bo'ladi. Sahobalardan biriga bittasi kelib, "Ey birodarim, siz bilan men Alloh uchun do'stlashmoqchiman" deganda, "Sen gapirayotgan gapingga qara" degan. "Ha, men siz bilan do'stlashmoqchiman" deganda aytadiki, "Unday bo'lsa sening moling menga o'tadi." Qanday buni mulki bunga o'tadi desa, chunki bu xohlagan vaqtda birodaridan bir narsani talab qilsa, undan hech qachon ayamasdan uni olib beradi. Chunki bu Alloh yo'lidagi nima? Do'stlashgan birodar. Alloh taolo oyat karimada al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Birodarlar qiyomat kuni ba'zilari bilan
dushmandir illo taqvoli kishilar, ular bir-birlari bilan do'stdir deydi. Demak, birodarlar, mana bu hadislar bu faqatgina eshitib tahsillanishlik uchun aytilmagan, balkim amal uchun aytilgan. Demak, nima? Mana bu hadislarga amal qilishimiz uchun biz bugundanoq, balkim bu majlisdan ayrilishimiz bilanoq Alloh uchun do'stlashadigan birodarlarimizni nima? Tayin qilishimiz kerak. Kanalimizda qo'yilgan videolarga like bosishni unutmang. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini ham bosishni unutmang.